Assalomu alaykum hammaga. Bugungi ishimiz, xudo xohlasa, Hyundai 140 ning shu полис chasi o'ynab ketgan. Shuni сварка lab yonamiz, xudo xohlasa, bugun. Boshqa hamma yeri yaxshi deb turibdi egasi. Bo'lgani shu yerini tuzatsak bo'ldi. Keyin ko'pchilik ekskavatorchilarning shu qo'sha silindrni полис joylari o'ynab ketadi. Keyin ko'pchilik ustalar bu ramni do'shib val o'tirib yonib yuribdilar. Ekskavatorchilarning ko'pisi uni xohlamaydi. Endi bu yerine добавка втулка qo'yib qo'yibdilar bu yerlarni. Ko'pisida ko'rganman shunday добавка втулка larni. Endi unday aytishga hojat yo'q. Bizadan shu hech yerini do'shmay, заводской holatida hech yerini kesmay, shu полис joylarini сварка lab yonib beradigan stanokimiz bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar shunday. O'sha silindrmi, yuqorimi, boshqa ekskavatorni nerida shunday yoniladigan to'qirlik ishlari bo'lsa, ходовой taraflarini hammasini ko'nglingizda aytib, ajoyib etib ishlab beramiz.